Eshak xo'jayini bilan toqqa chiqadi qish kunida, xo'jayin o'tinni chopadi, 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 eshak ustiga yuklaydi, eshak ko'tarib tushadi, eshak xonada sovqotib turaveradi, o'tinni xo'jayin yoqib foydalanadi. Tushunarlimi? Eshak olib pulni topadi, na yemaydi, na ichmaydi, na bola chaqasiga sarflamaydi, na bir haj umraga bormaydi. Mashinada ushaydi. Na bir mashina olib minmaydi kerak bo'lsa. Na bola chaqasini ta'minlab qo'ymaydi. O'ladi. Banda pulim, pulim deydi. O'zi aslida uni puli nima? Qaysinisi o'zini puli? Qola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, yaqul ibn Adam mali mali. Odam bolasi pulim, pulim, molim, molim deydi. Va inna malaka min malika thalathun. Seni moling 3 ta narsadan bitta sen uchun. Ma akalta fa afnayta. Yeb tugatib yuborganing. Aw labista fa ablayta. Kiyib eskitib yuborganing. Va ma.